Poytaxtimiz Yashnobod tumanida sayyor qabul bo'lib o'tdi. Unda 4-chi sektor mas'ullari tomonidan fuqarolarning murojaatlari tinglandi. Muxbirimiz lafhasi shu haqda. Mazkur sayyor qabulda fuqarolar tomonidan 30dan ortiq murojaatlar kelib tushdi hamda ularning aksariyat qismi mutaxassislar tomonidan joyida hal etildi. Xususan 10 nafar talabaga kontrakt pullarining 50% to'lab berilgan bo'lsa, 3 nafar fuqaro salomatligini tiklash uchun yo'llanmaga ega bo'ldi. Bundan tashqari Toshkent shahar 4-chi sektor rahbari tumandagi davlat va nodavlat maktabgacha ta'lim tashkilotlarida bolalar uchun yaratilgan sharoitlar bilan tanishdi hamda ularning isitish tizimlarini ko'zdan kechirdi. 2023 yil 10 yanvardan barcha maktabgacha ta'lim tashkilotlari anomal sovuq tufayli qisqa fursatli ta'tilga chiqqandik. Shu kunlar davomida bizdan tumanimizdagi barcha sektor rahbarlari, shu jumladan 4-chi sektor rahbari kelib, maktabgacha ta'lim tashkilotimizdagi issiqlik tizimidagi muammolarni o'rgangan holda bizga amaliy yordam berishdi. Issiqlik tizimimiz hozirda 20-21 daraja issiqlikni ko'rsatyapti. Dushanba kunidan maktabgacha ta'lim tashkilotimiz ochildi. Bugungi kunda 255 nafar bolamiz keldi. Muntazam o'tkazib kelinayotgan sayyor qabullar xalqimizni qiynab kelayotgan muammolarni aniqlash va ularga ijobiy yechim topish, shuningdek insonga bo'lgan e'tiborni yanada kuchaytirishga xizmat qiladi.